Sadir aka? Nabi. Aka sizga o'xshab tonirovka qilib, blatnoy bo'lib uchun nima qilishim kerak? Tonirovka qildirishing kerak ukam. Aka faqat kichkina muammo bor-da. Nima muammo? Hali mashinam yo'q-da, o'shanga nima qilsam bo'ladi? Mana uyingda oyna bormi? Ha? Shu oynani yechkinni olib bor, tonirovka qildirib qo'y. Mashina olganingda o'shani taqib olasan.